Mana Cobalt Surigan'ga 2013 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Boshidan eng kami qancha puli borga? 30 million puli borga, qolgan variantga ham beriladi. Mana Cobalt Surigan'ga 2-chi pozitsiyadagi 2013 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Cobalt Surigan'lagi yangi variantsi 2019 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Mana Cobalt Surigan'lar uchun 2014 yılda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiyadagi avtomat korobka Cobalt avtomashinasi. Mana Cobalt Surigan'lar uchun 2014 yılda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiyadagi avtomat korobka Cobalt avtomashinasi. Motorlar mana menimcha bu albatta dehqonni mashinasi ekan. O'zi ko'rinishidan 1.4 egasi. Motorlar changga o'xib ketgan. Xo'p, mana egasidan so'raymiz. 215 ga 50 lik 17 diskka balonlar. Balon holatlari deyarli yangidek sasenada turibdi. Salon ichki ko'rinishiga keladigan bo'lsak, mashinaga propan tabletga o'rnatilgan, orqani oz ko'ramiz. Eshik apshka qismlari poligimiz ham bor, chexolimiz ham bor, bar o'rnatilmagan avtomat korobka o'z sistemali ko'rinish. Yurgan qancha ekan? 90 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mejikar yo'q, o'zi mejikar yo'q, video registratorlarimiz ham yo'q. Yon qismidan yana bitta ko'rinishi. Shumka bo'lganmi aka? Shumka bo'lmagan. Xo'p, orqada tabletka propan, ha? Tabletka propan. Zapaskalar bormi? Zapaskala. Kreska bitta mana shu. Yo'q, 70. U kirloda. Petno mana shuncha. Kreska. O'ng taraf kirloda petno bor, ozgina. Qolgan joy tozami? Toza. Qolgan joy toza. Molodes. O'zing sotasanmi uka? O'zim sotaman. Molodes. Narx qancha bo'ldi? 75 qilni bermadik, oxiri 82 bo'lsa beraman. 82 bo'lsa? Savdoyim qiladi. Aha, yaxshi. 82 bo'lsa beramiz deyapti-ku, 75 ga berishmabdi. Qayerda mashinasi uka? Shu Denovniki. Denovda o'zini mashinasi. Generalni ham qilna. Aha, generalni aformat hammasi bilaradi. Variantchi variant. Beramiz deyapti-mi dadangiz? Faqat barter. Faqat barterga variant bermaymi ekan dadangiz? Yo'q. Variant bermas ekan. Xo'p, faqat variantga yo'q, barterga bor ekan. Telefon raqamini bilasizmi dadangiz? 90lik. 90 kodi bilan. 568 30 16 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar. Mana Cobalt Surigan'ga 2-chi pozitsiyadagi 2013 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. 8 diskalar qo'yilgan, yon qismlaridan ko'rinishi. Xo'p, motor holatlariga keladigan bo'lsak, motor holatlari ko'rinishini mana ko'rib turibmiz. Xo'p, pastki tarafida udarlari yo'q shekilda, chiqa yerida. Chetki taraflar bitta-bitta qarasak, hamma joyi to'g'ridek ko'rinyapti, lekin mana bu yerga qandaydir sal kraska sepilgan menimcha. Xo'p, yaxshi. Balonlariga kelsak. Balonlar yumshoqqina balonlar, nechilik? 205 ga 65, 15 lik diskka balonlar, 8 diskalar bilan birgalikda. Xo'p, mashinani shuni ichini ko'rsatib turaylik. Eshik apshka qismlarini ko'rinishi, poligimiz bor, chexol bor. Yurgan qancha ekan? 309 ming. 309 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Audio sistemada o'zgartirish bor. Bitta ko'rsataylik. Audio sistemalar ko'rinishi yurgani mana ko'rinib turibdi. Xo'p, mejikar bormi aka? Bor. Mejikar o'rnatilgan. Video registrator yo'qmi? Bor. Video registrator ham bor. Orqani biroz chorasiz, iloji bo'lsa. Orqada narsa bormi birorta? Yo'q, pulti yo'q. Ha, pulti yo'q. Orqada benzinmi yo metan? Metan qo'yilgan. 90 talik metan o'rnatilgan ekan. Orqasiga zapaskalar hammasi bor. Kraskasi qanday ekan aka? Kraskasi petnosi bor. Qaysi tarafda petno bor? O'ng tomonda. O'ng taraf kreloda-ya. Boya ko'rgan joyim shu bo'lish kerak. Masalan, o'ng taraf kreloda petno bor, qolgan joy toza. Qayerda mashinasi bu? Termiziki. Narxi qancha bo'ldi aka? 67 million. 67 million aytib turibsiz. Ha. Bermaganingiz bo'ldimi bunga? 65 ga bermadim. 65 ga bermay turibsiz. Nu, o'zi sal 2 million past so'rabdi, normal so'rabdi. Ha, variant bormi aka? Yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 99 kodi bilan. 717. Necha? 717. 717? 2595. 2595 raqamlariga qo'ng'iroq qilaveramiz.
Barter bor, bir orta maşinaga? Bor. Barter bor. Mana Cobalt turiganligi 2013 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Yon qismlarining ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Xo'p, ikkinchi fazada motorlar har doimgidek 1.5 motorda adashmasam. Xo'p. Propan. Ma yo'q, metan gaz ballonlari sunovka qildingan. Hozir qarab ko'ram orqasini ham. Ha, oldidami? Yevro variantmi? Yo'q. Prosta qo'yganmiz. Ha, qo'yilgan ha. Sizda ham pedagraf oldiga qo'yilgan. Bu oldi krelom deb turibdi, urilganmi? Sal chiqib ketgan. Ha, sal chiqib ketgan. Aha, yaxshi. Xo'p, balonlar yumshoqgina balonlar deyarli yangidek holatda turibdi. Salonga kelsak, salon eshigasiga qismlari Cobalt yozuvi, polikbor, chexolbor, bar o'rnatilgan audio sistemalar ko'rinishi. Xo'p, Magicar oldi. Ha, bo'ldi, aytishdi, uni aytib o'tdim. Yurgan qancha ekan? 3 kurik yurgan. Magicar o'rnatilgan. Bu video registratormi? Yo'q. Oddiymi? Prosta. Video registrator emas, prosta ekan. Shumka bo'lganmi-da? Shumka bo'lmagan. Orqasini bir ochib olasizmi? Pult kimda ekan? Knopka qo'yilganmi? Qo'yilgan. Orqani ochishga ham knopkalar qo'yilgan ekan. Xo'p, metan gaz balonlar ustanovka qilingan, to'xtatalik. Zapaskalar bor a? Bu zapaska, balon, kluch, damkarat hammasi o'z o'rnida ekan. Mana yon qismda yana bir ko'rish. Kraskasi qanday ekan aka? Oldida. Oldida kreloga sepilgan ekan kraska 5 shpakilovka. Qayerda mashinasi aka? Jizzaxniki. Narx qancha o'zi buni? 80 deyapsiz, kelishamiz. 80 aytilyapti, kelishlar ekan. Variant bor? Boshidan eng kami qancha puli borga? 30 million pulu borga, qolgan variantga ham beriladi. Dokument qayerda bitadi? Shu yerdami? Dokument Jizzaxdan, axir nima bo'lsa Jizzaxdan. Aha. Generalni bo'lsa shu yerda. Generalni bo'lsa shu yerdan beriladi. Tushunarli. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 97lik. 97 kodi bilan. 727. 227. 7209 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Cobalt so'raganlarga yangi variantda 2019 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. Ikkinchi pozitsiyada. Xo'p. Mana motorlar ishlab turibdi. Qo'shimchada ovozlar yo'q, normalmi? Xo'p, balonlar yangi balonlar taqilgan, keyin shoqqigina to'rtalasi yangi o'r taqilgan 205lik, 70lik, 14lik diska balonlar. İçini yaxdi bölüşü üçün konservlər işlətib qoyubdu. İçini açılatmaya konservlər işlətib durdu deyikən. Nəmə özgərtirş var içində? Abi içində çıxol qoyulgən, tamam. Fakat çıxol qoyulgən, ama bir tək görsə edilgən, xop. İçində özgərtirşdən fakat çıxol qoyulgən ekən. Xop, poligi bor əlbəttə. Avtomat mas, mexaniçki karobka, audio sistemədə özgərtirş yox. Yürgən qənçə ki? 59.750, 60.000 km təşkil etdi. Mecikar, mecikar, nəsə örnatılın. Orqan oç orlasmı bur? Orqasini hozir bir ochib ko'ramiz. Yon qismlaridan ko'rinishdan ko'rib turibmiz. Orqasida. Xo'p, tabletka propani. 100 million deyapti. Tabletka propan gaz balonlari o'rnatilgan orqada. Zapaska, balon kluch, damkaratlar o'z o'rnida turibdi. Yaxshi. Mana bu jek kraskalar to'lsinmi? Yo'q. Mana bu sal yabagan. Kraska qanday ekan aka? Kraska toza. Kraska toza, hamma tarafi. Qayerda mashinasi bu? Denovda mashina. Denovda o'zidan aka. 100 million aytib turibsiz. 100 million aytib turibsiz. 94 bermadim dedingizmi? 94 ga bermay turibsiz. Variant bormi aka? Variant 2 oygacha qilib beramiz. 2 oygacha variantga ham qilib bersa bo'lar. Telefon raqamingiz? 97lik. 97 kodi bilan. 554. 554. 21-26. 21-26 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Salon ichki qismlarini ko'rinishi. Eshik ochiq qismlar ko'rinishi. Qolganlar bor. Qolganlarga bar o'rnatilgan. 230 mm yurgan. 230 mm. Mana o'zgartirishlar bor. Mana o'zgartirishlar
görünüşe. Bu video registratör mü yok? Oddiy. Magic Car o'rnatilmaganmi? Magic Car o'rnatilmagan. Orqasi ochiq ekan. Hop. Shuncha bor. Shuncha qilingan orqaga pardalar taqilgan. Metan bor, temir metanlar bor, zapaska bor, zapaska bor, beriladi. Buni krakasi qanday ekan? Shofer tarafda, avtomobilda. Ha, shofer tarafga kiriladi, oldiroq krakasi bor. Qolgan yerini. Qayerda mashinasiga? Uzunniki. Narxi 75 dedimi? 75 aytilyapti, 67 savdo bildingizmi? 67 ga bermay turibsiz. Variant bormi? Kelishsa bo'laradi, ha? Boshidan qancha pullari bo'lsa variant eng kamida. Yo'q, unaqa variant bermaydi. Ha. Ha, bo'ldi. Yetmay qolgan pulini kutiladi, lekin boshidan misolchi 50 million berib qolganini unaqa bo'lmaydi. Ha, tushunadi. Aha, unaqa variant yo'q, faqat yetmay qolganini ozroq muddatga kutishga bor. Telefon raqamlaringiz nechaga? 97'lik 690-37-37 rakamlarına qo'ng'iroq qilib bog'laninglar. Barter var mı burada makinaga? Gentra bo'lsa barter qilinadi.